Rakhine viloyatidagi Tompio-Litva chegara nuqtasi. Muhojirlar bo'yicha rasmiy hukumat o'tgan oy tasdiqlangan Rohingya qochqinlari ro'yxatini ko'rsatadi. Ular qochqinlar qaytishiga tayyor ekanliklarini dunyoga namoyish etmoqchilar. Lekin hozirgacha hech kim qaytmagan. Ayni mana shu yerga Bangladesh bilan chegaraga kelish izni berildi. Myanmar rasmiylari yuzlab, hatto minglab Rohingya qochqinlarni vatanga qaytarish loyihasi asosida mana bu zanglagan darvozadan o'tishlarini kutishayapti. Ammo vatandoshlik berish, qochqinlar azob chekkan amallar yuzasidan haqiqiy tekshiruv o'tkazish va'dalari berilmasa, eng muhimi ularni qanday kelajak kutayotganiga oid biror bir kafolat bo'lmasa, Rohingyaliklar hech biri chegarani kesib o'tmaydi. Ma'lum. Agar katta sondagi Rohingya qochqinlari ortga qaytishga qaror qilsalar, ular kamida 2 oy mana bu yerda qolishadi. Bu tranzit jamlog'i. Ko'rib turganingizdek, jamloqdagi yashash sharoitlari juda ibtidoiy. Jamloq panjaralar bilan o'ralgan. Qo'riqchilar va qurolli polis qo'yilgan. Aftidan kelib ketish erkin bo'lmaydi. Aksariyat odamlar o'z qishlog'iga qaytib bora olmaydi, chunki ular vayron bo'lgan. Aslida mana shu jamloq ham yer bilan yakson qilingan bir Rohingya qishlog'i o'rnida barpo etilgan. Sun'iy yo'ldosh tasvirlarida 2 yil avval nisbatan vayron bo'lmagan uy-joylar ko'rinadi. Lekin bir necha oy ichida ular tekislab tashlandi. Jamloq ma'muri esa xuddi bundan bexabardik. Bu yerdagi musulmonlar qishlog'ini nega yo'q qildingiz? Jamloq qurish uchunmi? Bu hududda qishloq bo'lmagan, jamloqni qurgan yerlarimizda hech qanday qishloqlar yo'q, deb aytadi u. 2 yil avval Rohingyalarga qarshi harbiy amaliyot chog'i men endigina o't qo'yilgan Miotuji nomli musulmonlar qishlog'ini tasvirga olgan edim. Bugun yurda yangi hukumat binosi qad ko'targan. Miotuji butkul g'oyib bo'lgan. Bu hukumatning qattiq nazorati ostida uyushtirilgan sayohatning eng g'alati qismi. Ular bizni Indin nomli qishloqqa olib kelishdi. Bu yer 2 yil avval 10 nafar musulmon erkakning o'ldirilgani bilan tanilgan. Hodisani o'rgangan uchun esa Reutersning 2 jurnalisti qamoqqa tashlangan edi. Ular bizga bugungi qishloq hayotini ko'rsatishmoqda. Maqsad musulmon bo'lmagan aholi bilan o'rtada hayot qanchalar osoyishta va totuv kechayotganini urg'ulashdir. Biroq mana bu yerga kelsangiz, ushbu tikanli panjaralar ortida bir paytlar musulmonlar yashashgan. Hozir ularning izi ham yo'q. Orqada qandaydir hukumat inshooti qurilgan va musulmonlar bu yerga hech qachon qaytib kelmasliklari aniq.